Assalomu alaykum chora ishqibozlari. Muslim Chora kanalining hurmatli obunachilari, bizni yaqindan kuzatib borayotgan akalar, ukalar, nasldor buzoq ishqibozlari. Akalarim, bugun 3-may hafta kuniga shanba, manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumanida joylashgan Yuzlar mahallasidan bo'ladi. O'zimizda do'stimizning xonadonidan nasldor 5 dona fermadan chiqqan buzoqlar bor, sotiladi. Xudo xolasa, menga aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerini qo'yaman. Telefon qilasizlar, maslahatlashamiz akalar, mollarni. Akalarim, ukalarim, 5 dona, 3 donasi buqacha mana. Bu Krasniy Pyostra, rossiyskiy, Golishten, rossiyskiy, xullas 4 ta rossiyskiy, bitta Golishten bor. Hammasi aralashganda, endi Golishtenga aralashgan, hammasi nasldor fermani buzoqlari. Eng kattalari xunajin mana, bitta xunajin, bu narichiga eng kattasi xunajin. Yosh oyliklarni aytsak, ikkita xunajin 4 oylikdan, 3 ta buqacha 3 oylikdan deyoramiz. Kimgadir ma'qul bo'lsa telefon qilaverasizlar. Arqalarni qaranglar. Arqa korobkalari zo'r, yeb ichi zo'r, sog'lig'i zo'r. Mana uyda turgan buzoqlar. 1 oy 2 oy bo'ldi fermadan o'zi olib kelganiga. Kimgadir ma'qul bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Narxlariga kelsak, mana ikkita xunajiniga 10 million ozginadan kam bor deyapti. 4 oylik, mana ko'rib turibsizlar. Mana yelinlarni qaranglar, bari nasldor molni bolalar akalar. Sigir qilib olaman desanglar ham 4 oylikdan 10 milliondan ozginadan xayr qilib beraman deyapti. 3 ta buqachani o'zini olaman desanglar, mana sutdan chiqqan 3 oylik, 2,5-3 oylik o'rtasida deylik. 2,5-3 oylik o'rtasida 11 million so'mdan yo'l qo'yib beraman deyapti. Mana oyoq qo'llari baquvvat, sog'liqlari 100% sog'lom mollarni. Yetvoshlari o'rta holatda-da. Endi mana yetvoshlari o'rta holatda. Endi sutdagi buzoqni pul o'lyapti. Pul zaril deyapti. Srochna telefon qilinglar. 11 milliondan 3 ta buqacha, mana 11 million 3 ta buqacha. 10 milliondan 2 ta xunajin bo'lyapti. 10 milliondan 2 ta xunajin bo'lyapti. Bemalol qo'yg'i suyugiga bitta kalkulyatorda olib turib xayrini kelishamiz. Dastlabkasi vodiy bo'ylab bo'ladi akalar, faqat bizda vodiy bo'ylab. Nasldor mol ishqibozlari aloqaga chiqinglar akalar.